Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz do'stlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni va kanalda qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yishni unutmang do'stlar. Hop do'stlar, bu galgi videoroligimizda sizlar bilan FedStop saytini ko'rib chiqamiz. Bu saytimiz orqali biz videorolik yuklab pul ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. YouTube'dan pul ishlash juda ham qiyin, monetizatsiyaga ulanish juda ham ko'p vaqt oladi. Bunda shunday videorolik yuklaysiz, o'zi avtomatik tarzda pul kelib turaveradi. Ko'rilganlarning hisobiga sizda pul kelib boraveradi do'stlar. Bundan ro'yxatdan o'tish juda ham oson. Sayt sinkasi kommentariyada bo'ladi do'stlar. O'tib bemalol foydalanishlaring mumkin. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolardim. Hop do'stlar, ba'zi odamda ishlamasligi mumkin. Menda VPN orqali kirdim bu saytga. VPN yoqib kirdim, lekin ba'zi endi kimdadir stranasiga to'g'ri kelib VPN yoqmasdan ham kirishi mumkin, lekin do'stlar buni o'zingiz sinab ko'rasiz. Ro'yxatdan o'tish juda ham oson do'stlar. Shunchaki email pochta kiritasiz, parol kiritasiz, bo'ldi do'stlar. Ro'yxatdan o'tgan hisoblanasiz. Bu yerda statistika bor. My videos bo'limidan video yuklashingiz mumkin. Balans bo'limidan o'zingizning hisobingizni ko'rishingiz mumkin. Mana bu bosh ekranda ham ko'rinib turadi. References bo'limidan references ekanini topishingiz mumkin. Follow bo'limidan do'stlar hozir shuni ko'rib chiqamiz. Bu yerda do'stlar follow videos video roliklaringiz ko'rinib turadi menimcha. Hop do'stlar, minimal summa $20 ekan pul chiqarish. Buni qayerga chiqaramiz desangiz, buni video davomida ko'rib chiqamiz. Buning uchun setting bo'limiga o'tamiz. Shu yerdan topishingiz mumkin. Google account orqali o'tishingiz mumkin ekan. PayPal'ga chiqarishingiz mumkin. Crypto USDT usulda BEP20 adresiga chiqarishingiz mumkin ekan do'stlar. BNBga ham chiqarishingiz mumkin va bank kartasiga yevro onlayn bank nami kartaning raqami bu yerga hozir shuni perevod qilamiz. Hop do'stlar, faqatgina Yevropaga ekan bu chiqarishimiz. Bank kartasi faqatgina Yevropada ishlar ekan do'stlar. So'nggi videolar, so'nggi yangiliklar, monetizatsiya, xizmat ko'rsatish shartlari, biz haqimizda mualliflik huquqi. Bu yerdan o'zingiz hisob holati, faol hisobingiz, Facebook funksiyasidan cheklovsiz foydalanish mumkin. To'lov tafsilotlari quyidagi bilan bo'limidan to'ldiring. Mana shu yerdan do'stlar o'zingizga kerakli bo'lgan manzilni kiritasiz. BNB, BEP20, USDT orqali chiqarishingiz mumkin. Bu USDT'lar hozir qayerdan topsak bo'ladi desangiz bo'ladi. Free kassa bor. Yana Binance, yana qaysinda bor. Falsopayga ham chiqarishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Hop do'stlar, bu yerda mening videolarimni ko'rib chiqamiz. 30 ta ko'rilibdi. Bu 49 ta.
0,25 sent ishlagan do'stlar. Yaxshi. Bunga to'xtovsiz videorolik yuklab tursangiz ham bo'ladi do'stlar. TikTok'dan olib, Instagram'dan olib yuklasangiz ham bo'laveradi. Asosan o'zingiz ishlagan videolarni yuklang. Chunki monetizatsiyadan mualliflik huquqi kelishi mumkin do'stlar. Kanalingiz bloklanishi mumkin. Hop, referanniy bo'limini ko'rib chiqamiz do'stlar. Bu yerda o'zingizni referanniy sumkangizni topishingiz mumkin. Bu yer pastida esa ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib borishingiz mumkin. Bunga qanday videorolik yuklayman desangiz, mana bu plus tugmasini bosasiz yuqoridagi. Hop, mana shu yerda upload degan so'zini bosasiz. O'zi sizni avtomatik tarzda galereyangizga olib o'tadi. Shundan so'ng galereyangizga o'tganingizdan so'ng hop, kerakli bo'lgan videorolikni tanlaysiz. Tag yozasiz, video nomini yozasiz. Iloji boricha inglizcha bo'lsin videorolikdagi sahifalaringiz ham inglizcha bo'lsin. Hashtag va sarlavhalar iloji boricha inglizcha yozilsin do'stlar. Chunki saytimiz inglizcha, asosan inglizchada ishlaydi do'stlar. Endi o'zbekcha yozib qo'ymang, o'zingizga minus bo'ladi. Ko'rilishlar soni juda ham pasayib ketadi do'stlar. Hop, do'stlar, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va Telegram guruhimizga ham obuna bo'lib qo'ying. Sun'iy intellekt orqali video kerak bo'lsa, kommentariyaga lichkani qoldiramiz. Shunga yozsangiz qo'ldan kelgancha videoroliklar yasab beramiz do'stlar. Kanallarda tarixini ham nomerni kerak bo'lsa, nomer ulab beramiz. Shu xizmatlarimiz ham bor do'stlar. Bemalol yozishingiz mumkin bo'ladi. Barchalaringga rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Keyingi videorolikda ko'rishguncha do'stlar. Videorolikdagi kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Keyingi videorolikda ko'rishguncha